Bolla hammaga salom, sizlar bilan Avtotuning kanali bolla. Qarachi bolla, sizlarga Cobalt takoy jinni navrotini ko'rsamiz. Bunaqa Cobalt'ga navrot ko'rmagansizlar bolla. Sizlar bolla Avtotuning kanalini original profilida turibsizlar hozir. Pasi bolla, podpisatsiya degan narsa bor. Podpisatsiya tashab qo'yinglar bolla. Klass bos esdan chiqmasin. I qo'ng'irochi bor. Shundoq pasi sal o'ngroq tarafida o'sha qo'ng'irochani bosib qo'yinglar. Nimagaki takko mashinaga jinni jinni videolar yangi qo'ysangiz sizlarga sirasi xabar keladi. I kommentariy o'z so'zingizni qoldiringlar. Xo'p bo'ldi, ko'p gapirmayman. Mashinani o'sha birinchi usti ko'rinishini sizlarga obzor qilib beraman. Ichida takko jinni narsa kutyapti sizlarni. Ichiga o'tiraman, ozingizlar ochilib qoladi. Qarach bo'ldi, oldida ko'p narsa yo'q. Oldilar bo'y tonirovka kelgan fara takko jinni qilib tuning qilingan bo'ldi. Lupala qo'yilgan o'sha ichi qizil yonadigan takko, mana bu yerda jabralar bor qizil yonadigan. Ikkigan hop yonida bo'lsa Vossen diski turibdi balonda. I karbonli spoiler daje bakoylarigacha karbon qilingan. Mana bu kameraga ahamiyat berayotgan bo'lsanglar 360 gradusli kamera qo'yilgan. Salonda hozir ularni sizlarga tushuntirib o'tamiz. Salonni ko'ringlar bola. Takoy jinna Cobalt haydaydigan okalarga vashi zor navrotlar. Xo'p. Orqada pisochni fari Mers 222 dizayndan olingan. Xo'p, pastida mana spoilerlar bor. Karbonli ekan, grushitli takoy bombasi, sportivniysi bo'lar. Mashina haqiqatan jiddiy turibdi. Endi bo'lsa salonga o'tamiz. Bo'lar rangi takoy choko rangi to'qi. Tonirovkalar bilan vashi. Bunaqa tonirovka davanchi ko'pchilik yurishi orzu qilsa kerak bolalar. Oldilar labo'ylarigacha takoy jinnilar urilgan. Xo'p. Ichkariga o'tamiz. Birinchi sizlarni o'sha obshivka bilan tanishtirib o'taman. Bola obshivkada Mers o'sha ruchkasi qo'yilgan. 205 ruchkasi, 205 sidena kontrol knopkasi, Mamed Abagrev sidenalariniki. İkən xromivi kuluçatırla qilingan. İ takoy hamdaqı seri sarapinali akoprint bolla. İ laminatsiya qilingan. Xop, bolla salonda ko'rayotgan bo'lsanglar Mers sideni bu ham 205. İ kegen restyling rul 205 bar. Bonusi xromivi knopkalar. Такой Lamborghini дизайн табло Lenovo видеорегистратор har doimgide neonline 8700. Xo'p bo'ldi. Ichkariga o'tiramiz, sizlar bilan tomosha qilib bitta obzor qilamiz. Opa. Bo'ldi, mashina juda ham jiddiy. Ishida takoy hozir shuni yopamiz. Bo'ldi, Pioneer monitorligi qo'lgan, juda ham jiddiysi bo'ladi. İlk kegen stoykada pişalkalı. Hop, mashinani bitta zavod bo'lsini sizlar bilan ko'ramiz bolalar. Start stop har doimgide. Hoppa. Mashinani ochirdi. Mashina ochdi. Izzat bo'lishini ko'ramiz. O'g'il gap yo. Gap yo. Mashinasi menga yoqadi. Juda ham zo'r narsa. Oranjiy podsvetkalar. Oyog'ini teglarigacha oranjiy qilingan. Bola daje Nikki assistligacha akoprint qilingan. Ham i 8700 lar vashi zo'r turibdi. Bola menga eng yoqadigan tarafi mashina avtomat korobka bola. Avtomat korobka bo'lgani bilan skorus qani degan savol tug'iladi. Skorus bola jossiga qo'yilgan. Daje Mers kompaniyasi ham shu jossiga qo'ya olmagan, manbetga qo'yganidan mana bizning okalarimiz shu yerga qo'yib berishgan. Bola tabloda hayron bo'lmaylar, bunaqa yozuv chiqotgani. Tablo sensorli tablo. Buni yo'qotib yuboramiz. Tabloni bitta ko'ringlar. Takoy jinni bola. Nastroyka kiradi. Yana nimadirlar bor. Yana nastroyka kiramadim bola. Blok uchib qolgan bilmayman. Qarshi bola degan sensorli tablo. İkən hop. Pioneer mikrofon juda ham jiddisi bo'ladi bolalar.
nastroykalar bo'lni Android sistema haqiqatan zora. Bolla, karuchi, skorus mana joystickdan boshqariladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bolla, joystickni bitta buradim. Mana D3da. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ikki mana bolla, o'rtani bossa parkovka tushadi. Bitta burasi D'ga tushadi. I orqaga burasi Z'ning uchadi. Z'ningda bo'ldi sizlarni o'sha 360 gradus kameraligisi bor. Hozir uni qanaqa yoqishi bilmayman men. Ikki mana Lenovo'dan ham ko'rsatadi. Xo'p, bo'ldi. Mikrofon juda ham zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Tablo nimaga o'chotdi degan savol tug'iladi. Nimaga o'chotgani bunda ham Z'ning kamera ulasi bo'ladi. Hozir o'sha funksiyaga o'tib qoldi. D'ga tushursa, sraz yana tablo o'z holiga qaytadi. Xo'p, bolalar nima deymiz, o'sha Cobalt'liga takoy jiddiy navrotli kerak bo'lsa, mana mana shundan o'zingizga izoh olsangiz bo'ladi. Bolalar barlari ham o'sha ochiladi. Bar o'sha nimadir qilib qo'yishgan, bilmayman. Xo'p, xotir qo'yishgan klientimiz sizning narsalarni ko'rmasin deb. Xo'p, bolalar nima deymiz, karuchi mashina haqiqatan prosta bomba deydi-yu. Xuddi shunaqa. Keyin bolalar takoy jiddiy navratli qilingan. Men ko'pchiligiga shu narsani maslahat beraman. Keyin orqalarga o'tamiz. Bolalar, bu mashinada yana ko'p narsalar bor o'zi. Men to'g'risi tushungan narsalarimni sizlarga video qilib berdim. Agar yana narsalar bo'lsa, yana bitta dinlik shu mashinaga abzor qilamiz. Xo'p. Endi orqasiga o'tamiz. Orqaga o'tadigan bo'lsa, bola mashina orqasi quplanib qopti. Yo tarafdan ochib ko'ringlarchi. Yo. Islom, mashinani ochib olasan? Bola bizda mana Islom degan bolamiz bor. Telefoniga ulab qo'ygan, nimaga desanglar. Men mashinani o'zim ochdim. Qolgan ishlar ochilmadi. Nima sababli? Pandora pultsonovka qilingan. Mana mashina endi hali ham ochilmadi. Bola mana endi ochildi. Bola signalizatsiya yaqinda qo'yildi. Signalizatsiyani endi sekin kontrollarini qilib chiqyapmiz. O'shaning uchun nito tushunmaysizlar bola. Videoni montaj qilgim kelmadi bolalar. Karuchi, gitarasiga olib tashlayman. Yoqsa like bosasiz, yoqmasa o'sha nima dislike bosasiz, karuchi. Xo'p, bolalar, Pandora o'sha Nav X modeli qo'yilgan. Keyin Pandora Lora bo'ladi. O'sha DX90 modeli. Bolalar, takko pultda jinnisi haqiqatan bombasi bo'ladi. Pandora, karuchi, sizlarga mashinaga juda ham qulaylik signalizatsiyalardan bittasi bo'ladi. Xo'p, orqa bo'lar, orqani ko'rsamiz. Xo'p, orqalarda ham daje monitorlar bor. 205 sizdeni borlar. Takoy mashina, mashina chiqqan, bo'lar daje manbetlarigacha akkuprint qilingan. Passajir tomon ham ko'rinishi vaşe super bomba bo'lgan. Xolo xudo xolasa o'sha avto tuning kelsalar shunaqa navratlar qilib beramiz. Tarpetkalar kojinni eko kojalardan bo'lgan. Juddi ham chotki chiqqan bolalar. Bola videoni tugatamiz. O'sha videoni ko'rgan bo'lsangiz, yoqqan bo'lsa bizani o'sha YouTube kanalimizga obuna bo'lsangiz, sen chiqmasan. Xudo xolasa yana yangi videolar chiqarib turamiz. Sizlar bilan avto tuning kanali bo'lar. Hammaga xayr. Sizdan uzoqlashmanglar.